Assalomu alaykum. Fakt va fikrning hurmatli obunachilar, muxlislar va tomoshabinlar. Bugungi kunda O'zbekistondagi ijtimoiy tarmoqlarda va ommaviy axborot vositalarida, xorij ommaviy axborot vositalarida juda ko'p muhokamalarga, munozaralarga sabab bo'layotgan, trendga aylanib borayotgan mavzu bu O'zbekistonda ayollarning kaltaklanish mavzusi. Avvaliga taniqli diniy blogger Abror Muxtor Ali o'zining ayolini, 4-ayolini 18 yashar Mo'mina Abdulxayevaning kaltaklagani to'g'risida ma'lumotlar chiqdi. Qaynonasining audiosi chiqdi, o'zining ham munosabatlari chiqdi. Undan keyin Surxondaryoning Uzun tumanida bir yangi uylangan yigit to'y payti hammaning ko'zi o'ngida o'sha kelinchagini urib yuborgan videolar tarqaldi. Dunyo matbuotiga chiqib ketdi. O'sha to'ydagi o'sha kaltaklash videolari. Germaniyaning Bild nashri buni O'zbekistondagi qo'rqinchli to'y deb maqola ham yozdi. Koreyalarda hamma joyda bu trendga aylandi. Mana shu mavzu yuzasidan turli tortishuvlarni men ijtimoiy tarmoqlarda va internetlarda kuzatib boraman. Tortishuvlarda asosan dindorlar va dunyoviy odamlar va dindorlar o'rtasida ham juda katta tortishuvlar yuzaga kelyapti. Asosiy savol shu: nima uchun bunday bo'lyapti O'zbekistonda? Kimdir aytadi, ota-ona shunday beradi, tarbiya beradi, xotin kishini urib turmasang o'zidan ketib qoladi deb. Kimdir aytadi, bu an'ana deydi. Va kimdir aytayaptiki, bu dinimiz ruxsat bergan. Turli xil hadislarni olib kelishyapti va Qur'on oyatlaridan Niso surasi, ya'ni bu Qur'onda 4-raqamda keladigan sura, o'sha Niso surasining 34-oyatini keltirib aytishyaptiki, mana Niso surasining 34-oyatida agar ayollaringiz sizlarga bo'ysunmasa, ularni yotoqlaridan tark qiling va uring degan buyruq bor. Allohning buyrug'i bu degan o'sha oyatni keltirishyapti-da, Allohning o'zi buyurgan bo'lsa ur deb, itoatsiz ayollarni biz uramizda degan asos keltiryapti dindorlar. Mana shu tortishuvlarni, ya'ni diniy nuqtai nazardagi tortishuvlarga oydinlik kiritish uchun bugun fakt va fikrga intervyu berish uchun, bizning savollarimizga javob berish uchun hammamiz uchun qadrli, hammamiz uchun taniqli bizning mustaqil tadqiqotchimiz, Qur'oni Karim yuksak ma'nolarining tarjimoni, Iqro 114 tarjimasining muallifi Kamol Yo'ldoshni taklif qildik. Kamoliddin, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, Bobomurod, rahmat taklif uchun. Kamoliddin, mana hozir men qisqa bo'lmasa ham sal cho'zibroq kirish qismi qildim, shu tushuntirib o'tdim bugungi mavzuni obunachilarimiz, muxlis va tomoshabinlarga. Siz ham eshitib turdingiz. Aytingchi, mana Niso surasi 134-oyat. Ayollaringiz sizga itoatsizlik qilishsa, ularni yotoqlaridan tark qiling va uring deyilgan. Rus tarjimalarida ham и побивайте их deb tarjima qilgan. Mana Elmir Kuliyevning tarjimasida ham bor. Bizning o'zbekcha tarjimalarda ham Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf ham, Allohuddin Mansur ham, Abdulaziz Mansur ham hamma shunday tarjima qilgan. Mana shu arabcha o'zi matni qanday? Nega Alloh bu yerda ur degan ayollarni, itoatsiz ayollarni, ya'ni siz mantiqan tarjima qilib, Qur'onni o'zidan tarjima qilgan odamsiz, bizga tushuntirib bersangiz auditoriyaga, Alloh nima sababdan itoatsiz ayollarni ur deb buyruq bergan? Birinchidan, Alloh ayollarni ur deb buyruq bermagan biror surani biror oyatida. Buni aniq-tiniq bilishimiz kerak. Endi siz keltirgan Niso surasini 34-oyat haqida xususan gapiradigan bo'lsak, bu yerda uringlar degan kalima umuman yo'q. Ayollarni urish uchun mayli uringlar degan
buyruq bor deb vaqtincha qabul qilib turganim taqdirimizda ham buni biror bir sababi bo'lishi kerak. Va buni joriy etish yo'l-yo'rig'i bo'lishi kerak. Kim uradi? Ermi, qaynotami yoki qozimi yoki qozi tarafidan buyurilgan, tayinlangan bir odam kim buni jazolaydi? Uradi. Ana shu savollarga aniq-tiniq oyatda javob bo'lishi kerak. Ular mutlaqo yo'q. Nega? Chunki uringlar degan buyruqni o'zi yo'q. Bu bir taraf. Ikkinchidan, urush uchun biror bir sodir etilgan jinoyat unsuri isbotlangan bo'lishi kerak. Oyatda jinoyat sodir etilsa degan shart ham yo'q. Agar ayollaringizni nushuzdan xavfsirasangiz, nushuz haqida hali alohida aytaman. Xavfsirasangiz mana bunday qiling, shularning orasidagi bitta kalimani uringlar deb tarjima qilinadi. Nushuz nima? Nushuzni tushuntiring. Yo'q, nushuzga hali o'tmaylik. Nushuzga men alohida to'xtalaman. Ayol tarafidan biror narsa nushuz sodir bo'lishidan xavfsirasangiz, sodir bo'lishi emas. Qo'shnim masalan o'g'irlik qilishi mumkin deb xavfsirasangiz mumkin yoki mana bu qo'shnim bizga dushman deb xavfsirashingiz mumkin. Ana bu ikki mahalla nariyoqdagi bir qarindoshim men haqimda yomon o'ylayapti deb xavfsirashingiz mumkin. Ular hali o'ylayaptimi, dushman va o'g'irlikmi? Buni hali fakti yo'q. Shunga o'xshash bir vaziyat. Xavfsirasangiz, sizda bir xavf bo'lsa degan, taxofuna deya keladi. Vallati taxofuna nushuzahunna deydi. Ularni nushuzidan bu yerda ayol siyg'asida 1, 2, 3 narsa buyuriladi. Shundan bittasini uringlar deb tarjima qilishadi. Ayol tarafidan jinoyat sodir bo'lmagan, bugungi dunyoviy eng dinsiz degan qonunlarda ham prezumsiya degan narsa bor. Aybsizlik prezumsiyasi. Hali jinoyat sodir etmagan, etilgani isbotlanmagan hech narsa yo'q. Faqatgina erda bir xavf bor. Ayolimda bir nushuz bo'lish xavfi menda xavfsiryapti. Bo'ldi, shunga asoslanib, ana ur deb tarjima qilish. Xo'p, endi oyatga kelaylik. Niso surasi 34-oyat. Men Qur'oni Karimni asl arabcha matnidan o'qiyapman. Ana shu qismi oyat, endi uzun qismi. Uzun bir oyat. Shu joyini men aytib beraman. Avvalda ar-rijalu qawwamuna 'alan-nisa deya boshlanadi. Erkaklar ayollarni ta'minlaguvchi, rahbar deb tarjima qilishadi nimalarda, klassik tarjimalarda. Go'yoki boshliq, xo'jayin, buyruqchi, unday emas. Erkaklar ayollarning butun ta'minotini o'z zimmasiga oladi. Qavvam oyoqda turuvchi, ta'minlaguvchi. O'sha surani davomida adolatga qavvam bo'linglar deydi. Adolatni qoyim qilinglar. Adolat qoyim bo'lishi uchun butun sa'y harakatni ayamanglar degan ma'no. Nima uchun bunday oyat bor? Bundan oldingi oyatlarda meros taqsimotida ayollarga berilgan nisbatdan ko'ra erkaklarga 2 barobar berilishi joriy etilgan va bu oyat uni tushuntiradi. Chunki erkak ham o'ziga sarflaydi, ham qaramog'idagi ayollarga sarflaydi. Otadan qolayotgan meros xuddi shunday taqsimlanadi toki agar mana o'ylang, bir qiz, bir o'g'il merosxo'rlar bo'lsa, 50 ga 50 bersa, erkak o'zini 25'ini o'ziga sarflab, 25'ini bu singlisi yo opasiga sarflasa, 75% buni ketib qoladi. Bunday bo'lmasligi uchun o'ziga ham, ayollarga ham sarflashi inobatga olinib, ularga ko'proq beriladi. Deylik, 2 qiz, 1 o'g'il 33%dan tegadigan bo'lsa, erkakka 2 barobar beriladi. Qizlarga berilgandan undan o'zi foydalanadi, keyin bu ayollarga ta'minlaydi. Ayollarga tekkan meros ulushi ularda qoladi. Ya'ni oyatni avvalidagi tarjimada barbod qildi. Go'yoki erkak xo'jayin ayolga buyuradi, ayol unga itoatda, xizmatkor, muti shu ahvol. Ya'ni meni tushunishimcha, o'sha oyatning o'sha boshlanishidan sponsor degan ma'no olib tashlanib, boss degan ma'no kiritilgan. Shundaymi? Ayollarga boss, patron, rahbar. Shunaqa.
oyatning davomida ana shu aytiladi. Bima faddalallohu ba'dakum ala ba'd. Ba'zilarga berilgan xislatlar, ba'zilarga berilgan xislatlardan ustun, afzal bo'lgani uchun. Erkaklar ayollardan ustun deyilmagan. Chunki ayollarga berilgan ba'zi xislatlar bor. Erkaklar u xislatlarda nol. Masalan, farzandlarni tug'ish. Agar ayol farzand tug'ib bermasa, erkakning nasli quriydi. Yo'q. Millioner, milliarder bo'lishi mumkin. Bittanda merosxo'ring yo'q. Nom nishonsiz dumi qirqildi deyiladi arablar. Avtar deyiladigan shu edi. Ayollar erkak zotini, naslini, nasabini davom ettiradigan ayollar. Shuning uchun erkak ayolni butun sog'lig'i, uni ruhiyati. Chunki u seni naslingni davom ettiradi. Sendan sog'lom nasl qolishi uchun, seni sog'lom nasl yetishishi uchun oilani ichida ularning tarbiyasi. Men masalan uyda chaqaloq bor, u yig'lasa chidolmayman. Bir vagon yukni bir o'zim yuklashim mumkin. Unga chidayman, ammo ular bilan soatlab o'tirishga asabim chidamaydi. Ammo ayol kishi uyda onasi 24 soat mashg'ul. Yaxshi ko'rib qiladi. Erkaklar bolasini shunday. Bu tarafdan ayollar erkaklardan necha barobar ustun. Shunday ekan, erkaklarga berilgan jismoniy qo'pol kuch, ularni ta'minoti, ko'chadan bir non topib kelishi, ularni yeyish, ichishi, kiyim-kechagi, dori-darmoni buni ta'minlash erkakning zimmasida. Shuning uchun ularga merosda biroz ko'proq berilgan. Uni o'zini haqqi va bu ayol zotini, oila ichini haqqini ta'minlash uchun deya. Xo'p, ana undan keyin bima anfaqu min amwalihim, erkaklar molidan infoq etadi, sarflaydi. Solihati qonitati hafizati lil g'aybi bima hafizalloh. Bu endi ayollarni ularga berilgan fazilatlar sanab o'tiladi. Solihat isloh qiluvchi, qonitat Allohning buyrug'iga to'liq bo'ysunuvchi. Hafizatu lil g'aybi bima hafizalloh. Alloh hifz etgan narsalarni g'oyibda ham muhofaza etuvchi. Erni, mol, mulki, oilani sirlari va hokazo hokazo. Ana endi bir tarafdan erkaklarga berilgan fazilat aytildi, ayollarga berilgan fazilat aytildi. Mana shu o'zaro ikkita taraf berilgan fazilatlarni bilib, tan olib, oilani davom ettiradi. Erkak u ayol zotini ta'minoti uchun doimo oyoqda. Qavvom degani u oyoqni uzatib yotishmas. Ya'ni harakatda degan ma'no. Ana endi bevosita ayollar nushuz masalasiga kelamiz. Vallati takhafuna nushuzahunna, nushuzdan xavfsiragan ayollaringizga kelsak. Nushuz endi nima? Nushuz bu surada ham bir marta yana keladi. Undan keyin Mujadala surasida ham ikkinchi marta keladi. Bu oyatda birinchi kelishi 3 marta. Hammasidagi ma'no turib yig'ishtirib ketvorish. Turib yig'ishtirib ketvorish. Bu oyatda ayollar turib ketvorishi, ya'ni bo'ldi yashamayman deya ajrashishni payiga tushishi. Erkaklarni nushuzi haqidagi oyat keladi. O'sha Nisa surasining davomi. 58-Mujadala surasida agar fanshizu turinglar bo'ldi, ketinglar deyilsa, bu endi bir majlisda gap sotib o'tirmanglar degan kontekstda keladi. Bo'ldi, turinglar, tarqalinglar deyilsa, turinglar, tarqalinglar, bo'ldi, majlis bitdi degan ma'nodagi keladi. Hammasida turish va ketish. Endi oilaviy mazmundagi kontekstda ayol yashamoq istamayapti. Er bilan shu hayotini davom ettirish istamayapti. Bo'ldi, turib ketish payida. Ketib qoladi degan xavf erda yoki jamiyatni boshqaruvchilarda yoki sovchilar bormi? Masalan, oilani barpo etilishida o'rtadagi sovchilar bordi, keldi, bo'lganlar hammasi xavfsiraydigan bo'lsangiz, bu ketib qolmoqchi, eri bilan yashash istamayapti, oila buzilyapti,
Ana shu xavfsiraydigan bo'lganlar ayollar mavzusiga kelsak, bu endi oldindagi solihat, qonitat, hafizat lil g'aybi bima hafizalloh degan kategoriyadan chiqdi endi. Eri bilan bunday tinch totuv yashash hayoti bo'lmayotgan vaziyatlar bo'lsa, ayollar shundaqa ham o'zi ikki xil. Mana shu ikkita kategoriyadan bittasi bo'ladi. Uchinchi kategoriya bo'lmaydi. Yo tinch totuv ahil oila quradi yoki muammolar bo'ladi, hayoti davom etmaydi, ajrashamiz degan narsaga keladi. Ajrashish degan narsaga qarab ketayotgan vaziyatda ayollarga nisbatan nima qilishni mana Alloh taolo qanday o'rgatadi qarang. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Ularga va'z degani tushunarli yetib boradigan so'zlar bilan tushuntirish, gapirish, yetkazish, baqir chaqirsiz, boshqasiz. Va'z degani insonlarga bir narsani tushuntirish uchun. Bu yerda nima bo'ladi? Er gapirishi mumkin. Qo'y, oilamiz birga yashab keldik, yana yashab ketaylik degan ma'no. Yoki qudalar o'rtadagi masalan so'zini quloq oladigan insonlar bo'lsa, ayol kishi uchun ular oraga kirishi mumkin. Oilasizlar buzilmasin degan ezgu niyatda. Shu bir variant bu. Keyin wahjuruhunna fil madaji', yotoqlarda ularni hijrat qiling. Ikkinchisi wadribuhunna, va ularni darb qiling. Ikkita buyruq bor. Darb degan kalima kelyapti. Bittasida wahjuruhunna hijrat bilan o'zaklash kalima kelyapti. Bittasida wadribuhunna zarb bilan o'zaklash kalima kelyapti. Wahjuruhunnani tark etinglar deb tarjima qilishadi. Wadribuhunnani uringlar deb tarjima qilishadi. Boyaga aytgan pobivayki shu Wadribuhunna darb etinglar degan kalimani uringlar, do'pposlanglar, kaltaklanglar, pobivaychi ana shu shaklda bir zamonlar kimlardir tarjima qilib qo'ygan Qur'on tarjimonlarini men bilaman. Bittasi boshqasidan kopiya qiladi, o'z nomidan chiqaraveradi. Sal kalimalarni o'zgartiradi, bu yangicha versiya. Ana shu tarzda ketaveradi. Lekin asl ma'no unday emas. Asl ma'no quyidagicha. Qanday? Asl ma'no men sizga aytib beray. Mana faraz qiling, ayol yashash istamayapti. Ketamanda. Bu ketib qolishdan oldin ancha janjallar bo'ladi oilada. U bir narsa yoqmay qolsa, oshni tuzi yoqmay qolsa, er ketavermaydi. Yoki erni bir o'qrayib qarashi yoqmasa, darrov ketavermaydi. Oldin bu so'zlarda bo'ladi. Ketaman degan kayfiyatda yurgan paytda erkaklar ketmasligi uchun uni majburlab ushlab turish payiga kiradi. Uyda zaложник qilib ushlab o'tiradi yoki to'shakda zo'rlaydi. Erkak zotidagi hayvoniy tabiat shu. Mulk egasi men bo'laman. Chunki oyatning boshida qavvomuna, xo'jayin deb gaz berib qo'yildi-yu soxta tarjimonlarda. Bo'ldi, men xo'jayinman. Go'yoki nikohiga oldi, endi buni mulki. Mana shu uyda, mana shu joyda o'tirasan dedim, o'tirasan. Meni ayolimsan, meni nikohimdasan, bugun men bilan bo'lasan. Ayol istamayapti, birodar. U sen bilan umuman hayot qurishni istamayapti. Bir xonada, bir yotoqda emas. Umuman hayotidan seni o'chirib tashlash istayapti. Bunday hurriyati yo'qmi? Nikoh paytida roziligi bilan tegdi, endi roziligi bilan ketish haqqi mahrummi? Bularni shariatiga ko'ra, uydirilgan dinni shariatiga ko'ra shu. Istasa uradi, tarbiyalash uchun. Hattoki hadislarda nega urgani haqida so'rab ham o'tirilmaydi. Odatiy narsa. Xuddi so'rashga ham arzimaydigan narsa. Nega chiqib hozir deydi. Dushga kirib chiqding. Nega bir piyola suv ichding? Nega suv ichding deb so'ralmaydi. Suv ichish odatiy narsa, insonning ehtiyoji.
ayolni nega urdi deb so'ralmasligi shu xatirdagi endi uradi degan a priori o'rnashtirilgan shunday zihniyat. Bu tamoman Qur'onga zid. Endi kelaylik vahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna ikkita buyruq. Birinchisini tushundik. Og'zaki tushuntirasiz. O'zingiz yoki u quloq soladigan, hurmat qilib so'zini oladigan insonlar tushuntiradi. Oilasizlar ajrashmasangiz balki yaxshi bo'lib ketadi degan. Va vahjuruhunna wadribuhunna ayni fe'lni ikkala tarafi. Wadribuhunna wahjuruhunna fil madaji' yotoqlarda hijrat eting. Ya'ni hijrat etish bir joyda bir narsani qoldirib o'zi uzoqlashish. Wadribuhunna o'zi qolib uni uzoqlashtirish. Oilaviy ajrashish arafasidagi yoki ajrashishga ketayotgan, qarab ketayotgan vaziyatda bu qanday bo'ladi? To'shakda ayolini majburlab, zo'rlab, urib, tishlab, kalla qo'yib, jinsiy aloqaga majburlashga haqqi yo'q. Ayol istamayapti sen bilan birga yashashni. Uni agar boradigan joy bo'lmasa, deylik, madinalik bir inson forsdan bir ayolga uylandi yoki rumdan kelgan bir boradigan qarindosh urug'i yo'q. Uni to'shakda xoli qoldirasan. Bu jazo turi emas. Xoli qo'yasan, o'zi qoladi o'sha to'shakda. Sen chiqib turasan. Sen chiqib turasan yotoq. Erkak chiqib turadi. Payg'ambarimizni hadislarida, hadis ahli sunna, payg'ambarning sunnati, hadisi jonim fido deyotgan musulmon birodarlarga men shu hadislarni eslatmoqchiman. Payg'ambarimiz urganmilar. Juda ko'p ayollar bilan sinovlari bo'lgan va qiyin ahvollar bo'lgan. Atrofdagi fitnalar, oilaning ichidagilar. Biron marta ayoliga qo'l ko'tarmagan. Balki vahjuruhunna fil madaji oyatiga rioya qilib o'zlari alohida baloxonaga chiqib ketgan. Yotmagan. Bir oy yotmayman deya qasam ichganlari aytiladi hadislarda. Va bir oy biron bir ayol bilan birga tunamagan. Boshqa joyda tunagan. Ana shu oyatga amal qilish bo'ladi. Borib do'pposlab, tishlab, kalla qo'yish bo'lmagan. U sunnatda yo'q. Birinchi variant bu. Yoki Hazrat Ali Fatima onamiz bilan oilada nimalar bo'lgan va chiqib ketgan. Masjidda tunagan. Payg'ambarimiz buni eshitib, bu hadislarda keladi. Payg'ambarimiz buni eshitib boradilar masjidga. Qarasalar, Hazrat Ali shunda pop tuproqda yotib, o'rnidan turg'azib, qaynotani kuyoviga bo'lgan hurmatini o'rnidan o'zlari turg'azib, ustidagi liboslardagi changlarni qoqib, Abu Turab degani tuproqdan bo'lgan insonlarni eng dodasi degan bir ma'no. Ya'ni ayolni Fatima onamizni urmaganlar, balki oyatga amal qilganlari uchun. Xo'p, ya'ni vahjuruhunna fil madaji yotoqda ularni zo'rlab o'zingga bo'ysundirib itoatda ushlash emas, balki ularni xoli qo'yasan, o'zing chiqib ketasan. Chunki uni yashamayman, ketaman degan nuqtaga olib kelgan aynan bo'ladi. Ikkinchi variantda, agar u o'zi boraman onamni, otamni uyiga, akamni uyiga, amakimni uyiga deb boradigan joyi bor bo'lsa, ketaman deydigan bo'lsa, majburlab zaложникda ushlashga haqqim yo'q. Wadribuhunna uni ketkizing. Demak, men haydab quvib yuboringlar emas. Yotoqda siz qolasiz, ayol uzoqlashadi. Yoki ayol yotoqda qoladi, siz uzoqlashasiz. Ya'ni men endi shu joyini oxirgi ikkita kalimani tushundim. Yotoqlaringizni tark qilinglar degan tarjimasi bu erkaklarga nisbatan, ularni borarga joy bo'lmasa siz chiqib keting. Mabodo u chiqib ketaman deyotgan bo'lsa, biror joyi bo'lsa, o'zini boradigan
qo'yib yuboringlar, o'zi u sizni tark qilsin. Ya'ni o'zi xohlagan joyga borsin, siz qoling degan. Nimada tarjima qilgan. Endi qarang. Siz hozir aytyapsizki, nushuz degan gap ishlatilgan, ketib qolish, ajrashish xavfi tug'ilsa, oila buzilish xavfi tug'ilsa degan xavfi tug'ilganda shunday qilinglar deb boshdan kelgan deyapsiz. Lekin bizni tarjimalarda itoatsiz ayollarni deb itoat so'zi ishlatilgan bu yerda. Siz hozir nushuz so'zi, u ajrashish, oila buzilish xavfi tug'ilsa deb aytyapsiz. Tarjima qilish kerak deyapsiz. Nushuz kalimasi Niso surasini davomida oxirlariga yaqin erni nushuzidan xavfsiragan ayollar haqida. Ya'ni eri tashlab ketib qolishidan xavfsiragan ayol mahridan mayli bir qismidan voz kechishlariga gunoh yo'q degan ana shu ma'nolarda keladi. Ya'ni erni nushuz 58-surada Mujodila surasida majlisda bu haqda aytdim. Majlisda bo'ldi, endi turinglar, ketinglar. Ana endi itoatsiz degan ma'no bo'ladigan bo'lsa, qanday qilib majlisdagi insonlarga bo'ldi, endi itoatsizlikni boshlanglar deganda, ana gunohga kirishaylik deb keladi. Qanday ma'no chiqishi mumkin? Payg'ambarimizning atrofidagi iymon keltirganlarga nisbatan bo'lgan xitoblarda keladi. Xo'p, endi oyatning davomi bor. Oyatning davomi. Qaysi oyatni? 34-mi? Niso 34. Niso 34-oyatning davomi bor. Vadribuhunna, ko'rdik. Yo og'ziga tushuntirasiz, yo qabul qilmay ketaman desa, qarshilik qilmaysiz, mayli ketkizasiz yoki o'zingiz ketasiz. Bu degani oila bo'ldi, shun bilan ajrashdi, zaks yirtildi, nikoh botil bo'ldi degani emas. Oiladagi mana shu bir nari-beri vaziyatlarda shu yana ham chuqurlashtirib borib turmaslik uchun biroz muddat masofa saqlash profilaktikasi. Xolos. Ya'ni mojarolar sal sovib, emotsiyalar sal bosilgangacha ajrab bir-birini ko'rmay turgan, alohida turib turgan degan ma'noda kelyapti. Shu alohida, mana bugungi kunda ham sud, oilaviy sud protsessual nimalarda bir muhlat beradi. Ma'lum muddat alohida yashab turinglar. Sudga murojaat etsa, darrov ol, ana kela qol, mana senga zaksingni yirtdim demaydi hech bir sud. Oilani buzilmasligi tarafdori qonunlar ham. Mayli orada ba'zi gaplar o'tibdi, oilada nima bo'lmaydi. Bir muddat alohida yashab ko'ringlar. Erkak kishi ayolisiz yashab ko'rsa, qanchalik qiyin ekanini yashaydi o'zi tanasida. Ayol kishi ham mayli endi ularni unutaylik, baribir oilamiz yashaylik deb unga keladi. Juda ko'p holatlar. Mana shu foydaga ishlaydi. Bir muddat masofa tutib turish. Xo'p, oyatning davomida aytiladi. Fa in ata'nakum, agar ular sizlarga bo'ysunsa, mana endi ata'nakum, sizlarga bo'ysunsa, nimalarga? Sizni ko'nglingiz istagan narsaga bo'yin egsa emas. Mana bu buyruqlar bormi? 3 ta buyruq. Ana shuni qabul qilsa, so'z bilan aytilganga xo'p mayli desa yoki ota-onasinikiga ketaman deganda ketdi va va'z qilingan narsaga keldi u ham, mayli oila buzilmaydi deya. Xullas, fala tabghu alayhinna sabila. Ularga qarshi boshqa yo'l axtarmang. Ko'ryapsizmi? Endi o'zingiz o'ylang. Ayolni ketaman deb turgan ayolni yo'q ketmaysan deb ur deyilsa, yo'q baribir ketaman dedi. Unda yechim nima? Yana urmi? Unda ham ketaman desa nima? Tishlami yoki kalla qo'yib? Nima? Yechim nima? Yechim yo'q. Yechim yo'q. Ayol kishini hech qanday urib turib tarbiya qilib bo'lmaydi. Ayol kishi ham ongli erkakka o'xshagan, ongli mavjudot. Bir narsani to'g'ri deb bilsa qiladi, bir narsani xato deb bilsa qilmaydi. Unga tushuntiriladi. Agar oilani saqlab qolish mumkin bo'lsa, uni to'g'ri deb qabul qilsa keladi. U bir hayvon emaski, bir urib turib, qo'rqib turib, haligi ishlatish mumkin bo'ladigan bo'lsa. Oyatning oxirgi qismi eng asosiy qismi. Innalloha kana aliyan kabira. Eng oliy bo'lgan,
eng ustun bo'lgan ermas, qaynota qaynonalar ham emas. Innalloha aslida eng oliy bo'lgan, kabir, kibr qilishi mumkin bo'lgan, mutakabbir bo'lgan zot Alloh. Hech kim o'zini oliy, mutakabbir deya osmonlarga sakramas. Na er, na qaynota, na boshqasi, na xotin. Alloh qo'ygan mana shu doiraga rioya qilinsa, ana shunda solihatun, qonitatun, ar-rijalu qawwamuna oila bo'ladi. Ana undan keyingi oyat, agar bularni hech biri ishga yaramagan holatdagi Allohning buyruqlari. Va in khiftum shiqaqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi va hakaman min ahliha. Agar bo'ldi oila yashash imkoni yo'q degan xavf yuzaga kelib bo'ldi, shunga uzil kesil bo'ladigan bo'lsa, endi noiloj ajrashish protsedurasi haqidagi oyat. Kelin tarafdan hakamlar shu qudachilik paytida, oila shartnomasi tuzilayotgan paytda olingan o'zaro majburiyatlar, mas'uliyatlar, shartlar bor. Ana shularning asosida oilani ajratish protsedurasi. Bu endi alohida mavzu. Shunday savol. Mana shunday tarjimalar qachon boshlangan? Ya'ni Rasululloh davrida bunday bo'lmaganligini siz ko'rsatdingiz. Aytdingiz, misollar bilan Oycha onamiz bilan tortishib qolganda ham boshqa ayollar bilan ham o'zlari chiqib ketgan, boloxonada yotganlar yoki Ali roziyallohu anhu kuyovi Fatima onamiz bilan tortishib qolganda masjidga borib uxlagan. Mana demak, u paytda bu narsalar xuddi siz aytgandek tushunilgan. Urmagan ularni birontasi. Bunday tarjima va talqinlar yoki tafsirlar qachon boshlandi bu islom tarixida? Bu o'zi islom kelishidan oldin bo'lib kelgan ota kasbi deyishimiz mumkin. Arablarda ham, johil qavmlarda zamon zo'rniki degan gap bor. Kimni mushti zo'r bo'lsa, kimni tili bir qarish bo'lsa, ana shuni kuchi bilan bo'lib keladi hamma joyda. Jumladan oilada ham. Qur'on nozil bo'lganda bu tuzatildi. Ayollarni urish urf bo'lgan, qancha ayolga kuchini o'tkazsa shunchalik rijol deyiladigan qavmga Alloh taolo va'izuhunna so'z bilan tushuntir degan qoidani joriy qildi. Undan uzoqlashtir, uni to'shakda zo'rlama yoki u boraman desa qarshilik qilma, borsin otasinimi yoki onasini, aka-ukasiga. Bu narsa musulmonlarning jamiyatda joriy bo'lib turdi. Lekin keyinchalik o'sha Qur'on nuzulidan oldingi hukmron doiralar qaytadan boshqaruvni uzurpatsiya qildi. Qur'on nuzulidan oldin, Qur'on nuzulining avvalgi ma'lum davrda Makkada Umayyi xonadoni hukmron bo'lgan va payg'ambarimizning fathidan 4 ta xalifadan keyin yangidan ular uzurpatsiya qilib tiklab oldi. Muaviya bo'ldi. Bundan keyin boshdan otadan o'g'il Yazid bo'ldi, keyin boshqalar bo'ldi va ular shunchaki siyosiy boshqaruvni uzurpatsiya qilish bilan cheklanmadi. Balki Muhammad alayhissalom olib kelgan ijtimoiy inqilobiy o'zgarishlarni ham hammasini birma-bir johiliyat davridagi bilan tiklab yo'qotdi. Oilaviy masalalarda ayol va erkak teng huquqliligi ko'pincha erkakka ko'proq mas'uliyat yuklanadigan ilohiy buyruqlar o'rniga erkak markazli, erkakni butun istagani, erkakni butun ko'ngli nima tusaganini hammasini din nom bilan chopon kiydirib, diniy chopon kiydirib, shariatda o'rnatishdi. Mana qarang. Shu qaysi davrda? O'sha Ummaviylar va Abbosiylar davrida bo'ldimi? Ummaviylar va Abbosiylar davrida bo'ldi va keyinchalik ham ayollar bunga ko'pam qarshi chiqa olmadi. Chunki ularga Allohning diniga qarshi chiqyapsan degan shantaj bor, terror bor. Diniy
zo'ravonlar tarafdan. Ular endi nima qilsin? Mana shu peshonamizga yozgan ayol kishini taqdiri, qismati shu ekan deya Allohga osiy bo'lishdan qo'rqqan, endi iymon bor, Allohga nisbatan ishonch bor, taqvo bor, Allohning azobi, g'azabidan. Shuning uchun ko'nib kelgan. Toki buni haqiqatini bilmaguncha, buni haqiqatini bilgan ayollar yo Qur'onga qaytib bunday emas, bunday ekan deya ko'zlari ochilmoqda, yoki butunlay diningga ham bunaqa, Allohingga ham, kitobingga ham deya ochiqchasiga ateist yoki sal insoflilari deist bo'lmoqda yoki agnost bo'lmoqda. Abror Muxtor Bilyardi, Shayxul Suares o'tgan yilmi 2 yil oldingi bir chiqishlarida Qur'onni sizni o'zingizni, o'sha Qur'onni o'zidan kelib chiqib, bironta tafsirchini yoki hadisshunosni talqinisiz Qur'onni o'zidan ma'no olishini olib chiqib mantiqan tarjima qilganingizni nima istehzo bilan Kamol Yo'ldosh shuncha asrdan beri kelganlarni hammasini bir chetga surib o'zi ma'no berib tarjima qilyapti. Ho'y deb aytuvdi. Bunday iddialarga qanday javob berasiz? Mana 1400 yildan beri deydi endi, 1450 yildan beri, 1400 yil bo'lsin, hamma bir xil talqin qilib kelsa-yu, Kamol Yo'ldosh lomp etib chiqib, umuman kerak emas, Qur'onning o'zidan ma'nosi bor deb ayollarni urish yo'q Qur'onda deyapsiz. Shunday desangiz, siz 1400 yillik an'ana olimlarning xulosalari, ijtihodlariga hammasini qarshi chiqqan bo'lib qolasiz. Ularga qarshi chiqish ish men uchun muammo emas. Men shundaqa 1,5 milliard musulmonlarni e'tiqod qilib yurgan muqaddasotlarga qarshi chiqib kelaman. Din deb yurilgan soxtalarga qarshi chiqib kelaman va buni yashirmayman. Bugun bir narsani aytib, ertaga uzr so'rab, bugun yana bir narsani aytib, ertaga u kavushini o'zgartirib yuradigan u taraflar. Menda avvalda Qur'on yetar deganman, bugungacha ana shunday kelyapti. Agar xato bo'lsa, menga tushuntirsin xato ekanligini. Meni aytayotgan gaplarimni men rahmatlar aytib o'sha xatoga ishorat qilgan inson. Uzr so'rab, butun bu iddaolarimdan voz kechaman, yozib chizganlarimni hammasini o'chiraman internetda. Buni 2014-15larda aytganman. Tortishuvga chiqqanlar meni shaxsimni yomonlash bilan ovoralar. Meni shaxsim haqiqatan g'irt yomon odamman, lekin Qur'onga iymon keltiringlar. Qur'on Allohdan kelgan yagona kitob degan gap, u meni yomon xarakterimni gapi emas. Bu Allohning kalomi. Bular u mavzuga kelishga aslo va aslo yaqin kelishmaydi. Aslo va aslo yaqin kelishmaydi. Nega? Bu iddaolarga men javob bermayman. Nega bilasizmi? Allohning o'zi voqelikda hammasiga javobni berib kelmoqda. 2015da men masalan birinchi chiqib, bular Qur'ondagi Qur'on yagona manba deb chiqqanimdan beri oradan 7 yil o'tdi. Juda ko'p insonlar mana shu Qur'ondagi haqiqatlarni anglab yetdi va o'z hayotlarida muammolarni hal qildilar va nihoyatda huzurli, halovatli, baxtli hayotga erishdilar. Ham erkaklar tarafdan, ham ayollar tarafdan juda ko'p misollar bor. Men o'zimga ham rahmat aytuvchilar bor. Men ularga rahmat aytmanglar. Bu Allohni in'om etgan Qur'on, Allohga hamd aytinglar deyman xolos. Biron bittasi Qur'onga qaytib ko'rib, yo'q men adashibman, hadisga qaytaman yoki Naqshbandiylar toifasiga qaytaman deb, yomon ekan bu yo'l deb qaytib ketgani Allohga qasamki bo'lgan yo'q. Ba'zilari bo'ldi, men bunga aqlim yetmayapti, men Xudoga ishonaman, lekin bular menga men aqlim ko'tarmayapti deganlar bo'ldi. U to'g'ri gap. Ba'zi inson aqli ko'tarmasligi mumkin. Buni ochiq tan olish kerak. Yoki bo'lmasa, umuman men agnost bo'laman. İçimdagi hissim shu. Yashirib yurardim. Men ularga hammasiga aytganman-da,
inson ichidagini yashirmay aytish kerak. Ishonmayotgan bo'lsa, kimni aldaysan? Ishonyapman deya soqol qo'yib borib namoz o'qib yurgan qancha imom, g'irt ateist imomlar bor ekan. Tanigan insonlar mana mening kanalimda intervyularda aytishgan. Uni ko'ra inson o'zi o'ylab ko'rib, nimalarga ishonyapman, qanday ishonyapman va kelgan xulosalarda men aslida hech narsaga ishonmayotgan ekanman deganlar bo'lgan. Lekin dinga ishonchi bor, Allohga ishonchi bor, lekin hayotini diniy asosida qurmoqchi bo'lgan insonlarda hadis, uydirma, safsata, haligi cho'pchak, oldi qochdi gaplardan hayoti yashab bo'lmas ahvolga kelib qolganlar borda. Ular dindan voz kechish niyati yo'q, lekin dinga amal qilishni ham iloji bo'lmay boryapti. Dinga amal qilish hadislar va o'sha hadislar va uydirma rivoyatlar tufayli bo'lyapti. To'g'rimi siz aytayotganingiz bo'yicha? Bu hadislar va rivoyatlarga ko'ra amal qilish imkonsiz holatga, yashab bo'lmaydigan holatga kelib qolgan insonlar bir necha varianti bor-da, bularning oldida. Yo ko'zni chirt yumib ketaveradi, zombilar bo'ladi. Ular mulohaza ham, tahlil ham ko'rmaydi, savol berib, savolga javob ham izlab ko'rmaydigan insonlar. Bular endi bir toifa. Ikkinchi toifa bularni yashab bo'lmas bo'lgandan keyin hech kim ko'rmayotgan paytda duch kelgan gunohini qilib ketaveradi. Lekin odamlarga ko'rinayotgan paytda inshaalloh, mashalloh, soqol qo'yib, musklar surib, shu ya'ni o'zimiz bilgan o'zbekchilikdagi eng keng yoyilgan bu munofiqona musulmonlik. Aslida ishonchi ham hech narsa yo'q, lekin ko'rinishda go'yoki navid musulmonlar. Bu zombilardan ham battar. Uchinchi toifa borki, bunaqa yasamalikni tabiat ko'tarmaydi. Va bunaqa ko'rmuridlikni ham o'rganmagan hayotida Qur'onga, shu ko'zni chirt yumib ergashish bo'lmagan. Hamma narsani aql bilan mulohaza ko'rib, tekshirib ko'rib o'rgangan. Ular endi ancha intellektual saviyasi bo'lgan insonlar. Ular bizni nimamizni ko'rib, stream haligi videolarimizni, yozganlarimizni, suhbatlarimizni ko'rib, eshitib, mulohaza ko'rib, deyarli hammasi Qur'onga qaytib bo'ldi. Qur'onga qaytish mumkin bo'lgan o'zbeklar, xabardor bo'lganlar orasida hammasi Qur'onga qaytib bo'ldi. Hadis, rivoyat, mazhab, tariqat, alandi, qasamga butun hammasi inson ijodi ekani, hech qachon Allohning dini bo'la olmasligiga uzil kesil amin bo'lib ulgurdi. Qolganlar endi ana shu yo ko'zini chirt yumib ketaveradigan, inshaalloh, mashallohchi munofiqlar bilan birga shu simbioz qoldi. Ular endi o'sha hayotini istasa davom ettirsin. Alloh ko'rsatadi. Qur'onga qaytganlarni baxtli hayotda ham Alloh ko'rsatadi. Bu hidoyatlar qanchalik samara berishini, uydirmalarni din deb o'zini yo boshqalarni aldab yurganlarni ham hayotida voqeligida ko'rsatadi. Bizni dindosh singillarimizga aytmoqchiman. Mana Kamol Yo'ldosh hozir o'sha mullalar ishora qilib, mullalar keltirib beradigan o'sha link dedi. Manba Niso 34. O'sha oyatdagi ayollarni uringlar degan joyi unday uringlar deb berilmagan. Ketaman desa vaqtincha o'sha chiqib ketishga qo'yib beringlar, olib qolmanglar zalojlikda degan ma'noda berilgan. Siz ham shuni tushuntiringlar. Bu bugun erlaridan tayoq yeb yurib, mulla erlaridan, islomchi ekan, islomda urdiganlarga uradi-da deb yurgan bizani muslimalar singillarimiz, opa singillarimizga ham bir mulohaza uchun bugungi intervyu sabab bo'ladi deyman. Kamol intervyuga rozi bo'lganingiz uchun juda qiziqarli ma'lumotlarni va mana bu Qur'ondan tarjimasidan shu keltirib chiqarib, mana shu gapirib bergan ma'lumotlar uchun rahmat sizga katta. Sog' va salomat bo'ling. Agar birorta murojaatingiz bo'lsa, mana shu mazluma singillarimizga, ayniqsa mullalar tarafidan uydirilgan din bo'yicha tayoq yeb shu din ekan deb yurgan singillarimizga bir aytadiganlaringiz bo'lsa ayting.
Meni Kamol Yo'ldosh.com saytimda bu mavzuda ancha matnlar mavjud. Tanishmoqchi bo'lganlar kirib o'qishlari mumkin. kamolyo'ldosh.com va undan oldinroq ochilgan uzbekislam.com saytim bor. U yerdagi bütün kitoblar va tarjimalar hammasi mavjud. Va menimcha O'zbekistonda hali ham bloklashgan bu rasmiy din peshvolari Qur'onga qaytish harakatiga qarshilik qiluvchilar. Lekin xorijdagi o'zbek musulmonlar ancha yillardan beri ulardan foydalanib kelishmoqda. Agar topib olsalar, u yerda ancha matnlar bor. Masalan, ayollarni kaltaklash Allohning amrimi degan savol ostiga qo'yilgan mavzu uzun tarjima. U yerda bütün bularning hammasi batafsil berilgan. Qiziquvchilar o'sha joylardan olishlari mumkin. Va yakuniy tarzda shuni aytmoqchimanki, Muhammad alayhissalom biron marta ayolini urmagan. Va u kishini ahli bayti misolda Hazrat Ali ham aslo Fatima onamizni urmagan. Oilada bo'lishi mumkin juda turli vaziyatlar va har bir vaziyatda Allohning qo'ygan adolat mezoniga muvofiq harakat qilishlari kerak. Ayniqsa erkaklar, ayniqsa kuch egalari, ayniqsa emotsional jihatdan zaifa bo'lgan ayollar emas, jismoniy jihatdan zaifa bo'lgan ayollardan u adolatni talab qilishdan oldin erkaklar o'zlari o'zini qo'lga olib, g'azab kelgan paytda kuch ishlatishdan tiyilib, chirangan paytda tishlashdan, kalla qo'yishdan tiyilib, sal o'zini Allohning bandasi ekanini eslay olish kerak. Aliyan kabira, eng oliy, ustun va mutakabbir zot yagona Alloh ekanligini bilib, sal o'zini bandaligini rioya qilsa, ana shu tuzalish uchun bir qadam bo'la oladi. Taklifingiz uchun rahmat. Rahmat sizga kelib javob berganingiz uchun. Sog' va salomat bo'ling.